alaykum. Tabriklayman. Aytayotgan bayramlar bilan Rahmat. arzimagan bo'lsa ham xursand qilib qo'yishga sovg'a bilan bu siz uchun. Arzimagan emas, bu juda ham katta padarak. Rahmat. Nasriy. Hammalar rozi Men onam Jahongir aka olib kelibdilar shuni sizga. Opa, assalomu alaykum. Qo'r xursandman sizni. Aytayotgan bayramlaringiz bilan arzimagan bo'lsa ham sovg'a. Mana bu siz uchun. Nasriy sifatida. Jahongir aka aytdilar, Farhod bilan 5 olib qo'ygan edik. Men o'zimga kelib ololmayapman. To'shda onalarni borib ko'rib, bir marta Farhodni eslab qo'yaylik. Chunki kelmagan oldilar yaqinda. Zo'r bola edi. Farhodda intervyu olganimda o'sha ishonmasdim-da bu mashinani olishimga. Rahmat deb qo'ydim tarbiya qilganingiz uchun. Shunaqa farzandni, yana bitta farzandingiz bilan tabriklayman. Farhod boshlagan ishlarini oxirigacha olib boribdi. Ko'rolman, qarab yuribdi. Ancha-muncha muammolar ham bor edi, hal qilyapti. Malades. Rahmat. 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 Menga qilgan bo'lsanglar, Allohim qo'llab-quvvatlab, nimaga qo'l urgan bo'lsanglar, hammasi xayrli bo'lsin, davomiy bo'lsin. Allohim omadinglarni berib, maktabinglar ulug' bo'lsin. Onangiz baxtingizni ko'rsin, bolalaringiz rohatini ko'rsin, bolalaringizdan qaytsin iloyim. Rahmat. Farhod Jo'janovdan bo'lsin. Rahmat.